كيفو اوبلوچ كي انا احوال شتيبتو مع اليك فريشيت انا كوري لا احوال فريشيت من گاز نشلمی گاز بیاردم بیرمم سیز اشلاتگان جای من یاردم بیرمم آلینا واسو گاز سم آقاینی بولدیم اوکی 12 ساعت اوچادم یوش بولم با olini yaptı 15 saatten beri qaraq imkoniyat yo'q 15 saatdan men omesimki 15 saatdan qaraq imkoniyat qaraq imkoniyat qaraq imkoniyat birinchi banki xalqi bermaysizlarmi plitasi mahalla adres yozdingizmi ha yozdirdim qachon 5-chi don shaxmatni o'chgandi bu problemni yo'qadigan narsa emas de faza yonib ketmagan bir ani obshiy o'chgan avariya bo'lgandir de ketgandi bir kunda keldi yo'q ya ruzi burtilab ketdi ko'zingizdan ha xo'p boring yuring o'kay ruzi